yana san'atkorlarni uyga bostirib, yana tutamiz. Kamera bilan kiraman. Kamera bilan kiraman. Kirila. Och kamerangni. Kirila. Masalan, kamera. Tar men, kamera. To'langan pul. Siltama mani to'xtat. Menga to'yda qilib olmadim-ku. O'shani o'chirib tashlasin, javob beraman. Bo'ldi, o'chirib tashlaymiz. Nima yerimga yozdingiz, xullas? Asabiylasam, men shunaqa qilaman. Men narsalarim bor. Men kiyim, qaraq kiyim. To'xta, men. O, to'ba. Kameramanda. Davlat telefon qiling. Kimning telefoni? Jasur aka kelganmi? Jasurga, ha, Umirovga. Jasur aka, shunday aytasizmi? Jasur aka, yaxshimisiz? Men keldim, duet aytasizmi endi? Unaqa qilmang. Kiyimim unaqa qilsa, battar kiyim keladi. Ha, yo'q. Qo'limga hurmat bilan bersa, pulni olaman, bo'lmasa olib qo'yaman. Vanna tualetga nima qilasiz? Demak, siz emassiz-a bu? Ton qayib turgan. Talant bor. Bormi? Tashlading jonli. Ol kamerangni. Kameramni sindirganingizdan keyin necha pul turadi? 5000danmi? Sizni er izo bergan menga shampun. Men inson zotidan qo'rqmayman. Shundoq kameralar. Olinglar mana buni. Yoqtiring. Yig'ishtirlaringni. Mabbo, musulat qilib chiqamiz chiga buni. O'zingizda ashula bormi? O'zingiz sobstvenniy ashulasiz. Men to'yda halol olish uchun kelyapman-da pulimni. Lekin boshdagisini o'chirib qo'yasizlar. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat. Bizga. Barcha-barchaga assalomu alaykum. Laziza Shokuz yana sizning xonadoningizda. Biz yana san'atkorlarni uyga bostirib, yana tutamiz. Va hozir esingizda bo'lsa, Nodira begim xonandaga telefon qilib, men urush janjal to'polon qilgandim, Instagramga qo'ygandim. Nimaga meni erimga yozasan deb. Lekin mana Toshkent keldilar ular. Telefon qilyapman, telefonni ko'tarmayaptilar. Nima qilish kerak? Uyimga 5 kamera, keyin gaplashib olamiz Toshkentda dedilar. Endi 5 kamera kirishi men sizga ko'rsatib qo'yaman, Nodira begim. Va nihoyat biz yetib keldik. Oz ko'ramiz qaysi biri ekan. Ha, bunisi. Xo'sh. Eshikni ochamizmi, kelinglar, bo'lasizlar. Bir o'zlarimikan yoki yo'q, hozir bostirib kiramiz. Eshik qoplam. Assalomu alaykum. Keldim mana. Yaxshimisiz? So'ngsiz? Kamera bilan kiraman. Kamera bilan kiraman. De, kiringlar. Yo'q, nima aytaryapsiz? Qo'lingizni oling. Nima aytaryapsiz? Kiringlar. Voy, siz bilan kelishib olamiz dedik-ku, 5 kamera qana qilish mumkin. Shaxsiy masala, kamera bilan. Hop, shaxsiy masala. Hamma chiqib bo'lgan, kiringlar. Qo'lingizni oling. Kiringlar. Shaxsiy masalani kamera bilan. Tarmen, kamera to'langan pul. Voy, ne qaydi hozir operatorlar? Pulni berib qo'ying, keyin ketishadi. Yo'q, kiringlar. Kiraveringlar. Ha, biz hal qilib oldik-ku, hozir. Hal qilib olamiz. Hal qilib olamiz, keyin qilamiz. Kamera bilan kelmang dedim-ku. Kamera bilan kelmadim, kameralar bilan keldim mana hozir. O'shanga. Hop, nimaga siz meni erimga yozgansiz unda? O'shanda. Men yozmadim. A, kim yozdi? Siz yozdingiz. Aytdim men sizga. O'zingiz mana kelishib olamiz, Toshkentga borganmiz. Men o'shancha mana bostirib keldim sizga. O'chiring kameringizni. Nimaga shaxsiy? Kameraga qarang, siz krupni qilib olinglar mashina. Krupni qilib oling. Krupni ko'rsin, xalq bilsin. Gapiring, nimaga siz meni erimga shunday yozgansiz? Nimaga? Siz sochingizni kesingmi, javob berasizmi? Kilodan bittasi. Yo, sochingiz sotib kesiladi. Siltama mani to'xtat. Men boqdim, men tushyaptimi? Chunma. Kameraga qarang. Masalan, kameraga qaraysiz. Mana kameraga qarang, krupni gapiring. U cho'zilib yotibdi-yu. Tortib tashlaman. Ha, xullas, qarang. Nimaga siz meni erimga yozgansiz shunda? Men yozmadim. Hop, kim yozgan? Kamera oldida aytmayman. Hop, kim yozgan unda? Bu holat ekan. Men shaxsiy masalan kamera oldida. Kim bor yuzda? Kimdir bormi? Qayerda ko'ringlar. Nimaga kiras? Bo'pti, javob bering, savolimga javob bering. Javob beraman men. Savolimga javob bering. Mana kameramiz turibdi. Bizani yarim soat vaqtimiz bor. Ne sozirapti shu? To'g'ri. Qayerda rost degan hozir nolik kerak. Men sizni nolikka topshiraman. Siz erimga yozganingiz uchun. Yo'q, men nimaga? Soch soqarib qoptimmi? Nimaga men yozaman? Isboti bo'lish kerak. Hozir sizni xalq yomon ko'rib qolgan. O'shaning uchun siz ko'rsatib isbotlab bering. Xalq meni biladi, sizni ham biladi. Siz o'z PR qilib yuratgan PR. Mamma, balki sizdir videolarda likillab PR'lar qotgan. Ha? Mani ishim. Nega likillab videolar qilyapsiz? Mana shaxsiy masalasini olib chiqib PR qilmayman. Bab likillab olsiz-ku, likillab pul qilyapsiz. Mana oxirgi marta videoyingizni ko'rdim-da. O'zi bitta videoyingizni ko'rdim. Anaqa demaydi, kerak emas pullaring deyapsiz-da. Ikkinchi videoda xursand bo'lib turibsiz pul tashlasiz. U mani ishim. Men gadoylik qilib olmadim-ku. U mani ishim. Men sizga hali gadoy deganim yo'q. O'zingizni o'zingiz gapiryapsiz. To'xtang, men mikrofon qayerda qo'yishdan chiqib qopti. Shuni haq oling. Mana sizga mikrofon. Sochingizni sal mundoq qilsangiz tegmas o'shanda. Mundoq mundoq qilib turing, ha? Sochingizni ko'p o'ynavermang. Savol sizga. Videolaringizni ko'rdim-da, nimaga unaqa qilgansiz? Men kamera oldida javob berishni xohlamadim. Bu PR mi?
پیار من سمت کم برای آلده جواب برش خواهم داد. غلط دیگانو؟ ما از زی کل ده میخوام بول میخوام شنا کتوله. میخوام دی کم برای کتوله میده؟ حالا کتوله ده. ما کترودیس بیت کیم ولی کترودی. لذیز آب. ما از توش یکی گیانم تو ازم ایتتم تو. کیلی کتری. توش یکی گیانم ایتتم تو غرمه. دو کیم میخوام گیان. ازم بو برای ده. ازم ایتتم تو غرمه. کامری خریم چون من خراب. خرمه ماما. بپتو ترین کامران اوچر شدی تما. بپتو اوچر. اوچر شد. خب اوچر پر. اوچری خب. اوچری ما اینتری بیرم. یه بلش ولی ما خب. خب. بپتو. اوچری له. اوچر شد. من کامران لوچت سوال که جواب برسم میده. بله باید اینگی کرب کیان کل شیز ده اوچر شیز له من سوال که جواب برم. برسن. ما آپا من سی کامران برای کل اندی مادن ده. اوشان اوچر پتاش لاسن جواب برم. بله بله اوچر پتاش میشنم میرم گیاستیس خلاص. اینکه ما یوز مادم اوشان دانو. یکی شش لاتیب زی اینستاگرام ده گوشان دیازش کن. همه گو بیت سیز دیارز یه مسو همه گو از بچکن. نه نه. اورت خیلی جالنگا پرستم. اورت عصبی رسم ماش نگه کلام. از پکایت لیم بار بیم. نه چرت نمیس. حالی سیز سکوری چه کلام؟ بابت سوال بیم بول ده گوشه ایرز یه گوشه یاز گن. آد دیگه نه. بول ده. آدم استراتر من یاز گن شیرگی من یاز گن دوستم مدت. گوشه گوشه نگه من. اورت آگم یاز گن من اویم گه میخوام کل شکری آپا من بگین کلدم توش کیم گه. بله من خازی تیز تلفن دارم. بول ده. اینستاگرام دیم کردم. تیز رو گوشه نگه بلش ولام زه بول ده. من گپش ولام. گوشه ایرز مثلا است کل دیزم؟ های تام مگو. بول ده نه. گپش ولام زه کیم بول ده. آه سیز یاز میگن سپری. من یاز مادم تمام. من کامرلارم سیاخلده این دیسی سوالانگز جواب برست دارم یقنده ویدیو کورب خالدم ده جسور امیروف سی سقزی گپ ربده قیس سنت کربلن عموما دویت ایتمگن بولردیس همین تویله گی چکب ما آدم لپلا بارزد ما آتوار ردیگم سی چه بار چی مدو؟ ایتا پسله ده این یوتیوب ده تنقلی دردن گردشو دیم؟ اون شانقوی یا ما قیدی او بیاد توکی زمست کیل دیدیس؟ آن تویله گه وارس آدم نه پل کسترس نه آت واره دی تکس چه؟ میان چیست ما ایتار مالر دکتر تو بامس کوی همس خوب؟ منم شو مسئله دوز گپلش مختیدم جسر جسر که بابلم جسر که بابلم کل مارگیر جسر که بابلم حاضر بله گپلش ولی تلفن کنم تلفن زبیره تلفن سپالی ده فقط کرمی سزا؟ هیو کرمی من کلیش نه دپویله وتر یشی نفل پویز نه کرمن کرمن کرمن. اوزی سپالی لگی نت کویدش بود نه داس سپالی. ما اوزا انتخاب لیک بود. ای کامیرا بلن کرمن. مال بادا. من نرسلارم بود. من کیم خراغ کیم. توخته من. و تو به. کامیرا بادا. ای اول بالا سلای کو. خنک کرو راسلای کرمن. آیش با پایش پایش شد بومیده. نمیگم نقیاب چه دب شم لرزه. دزمان کم هشتم دیس. دزمان کم هشتم. خخ کی تو از روز ویلان کی ول پیچ بگنده؟ شم با من. خخ کیش با. بگم برین تسلخ چه خخ تو یوکو؟ تو یوکو. خخ کی تو از روز ویلان کی ول پخ که این چی میگه؟ شم با من. خخ کیش با. نه کامیرام زدم خواهش از کامیرام دی خراب جواب بدم. نه گس. سپال یه چیم کرب ویال میسلام. ویال میسلام. سپال. من دزمان کم هشتم دیس. دزمان کم هشتم. آیا ولد؟ من سعی تلفن کردم ده. ها تلفن کردم. دوباره تلفن خلی. کمی تلفن؟ جاسورا کی؟ جاسورا که ها عمرف که. خلی تلفن نمبر لرنه. از یاز بیش هده 000002 ده منه 90 تیری وای اوتر نال از ما خواهی هنسیز اویز تر ناغس ما تکوری اویزی که ما یاپشتلگن کال دمه یا کورم ترب دیو شلک شلک ماست بو یاپشتلگن شلک دبا سی ترب کورم ستر ناغس یو رحمت کورتی نا اویز هم کمی شلک بو شلک منه شلک السلام علیکم سلام علیکم جاسور که با هم له؟ آه کیم؟ ما لایز شکوز ما. آنالی. رحم سومسس؟ رحمت رحم زن. رحمت بیت خواستی که تو پرینتزی بوده دی کامیر ل یا کو ویدیو که چکوده؟ اوش از بلنگ پلاش مخت پرینتزی خیلی آدم. ایسی زمان بیت کورس تو دی بیت خانه ده خدیا پلاش کندی له معروف بلن زور ده بده. خانه اند اقلی. اوشه بیت خانه اند بار پلا نامید گیان. اوشه اشلی چه بلن؟ اشلی چه حالا میمند گیان سیز؟ نمه سبب ده اونه خد گیان سیز؟ من خوزیانم ترپ دارم. من چوب مادم. نمه گی من اونه خد لما یام آلیگیم بیو که دواد دلی؟ یا من اوزه معرف بلن ایت باشقا چی گفت گیت گیم ده؟ یه نگه ایمینده بو قصه خد گفت لش گیان سیز؟ کنم بلن ایت آسیز خایس کو کیم من ایت است بگند اشکود من ایت هم یا ایت ماست لیکس کیره ایت است. وای. سپاس تا وقت دیه؟
Etki etmeyman deyişiz gerek, nabarat dedi, yoga dedim. Ha, PR kigen de, ozı ge? Ha, o PR çiğken ozı. Siz bile? Yanın numanımı Dilnoza Kubeyeva bile numadırıyam PR çiğken ozı. Yaman görmen de varayım da, tıkıma ettim ki ya, nabaman. Yaman görmen de, hiç kimi yaman görmeyim ben de. Uşu hayran buldum. Diyasura ki, naka master'a koydum. Yemeği dedi attı, değil mi? Ha, kursatu. Diyasura ki, aşın etas mı? Duyet. Yo, aktrisalar qaysi bilan qaysini tushirmagan bo'lardi kredit yo'q. Hammasini tushiramadim. Keyin tushirmaydi degan. Kim desam undan desam Dilnoza Kubeyeva bilan Ulug'bek Qodirov e'tiborin dedi. Ha, u sizga idea bergan-a, demak? Ha, bo'lmasa qizimaydi dedi, mayli. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jasur aka, yaxshimisiz? Men keldim, duet aytasiz endi. Ha, aytamiz. Qalaysiz? Qalaysiz, yaxshimisiz? Berimdan yaxshi kutib oldingizmi? Bugun ko'rishmasak bo'ladimi? Rahmat. Bugun ko'rishmasak bo'ladimi? Duet masalasida? Yo'q. Chunki bular ketishadi-ku Qashqadaryoga. Siz biz ham boramiz Qashqadaryoga. Prosta hozir videoda oxirgacha bo'lsin deb aytdik-ku, agar ko'rishib olaylik, iloji bo'lsa. Kamera bilan borardik. Yo'q, men hozir Toshkentda emasman-ku. Ha, Samarqanddamisiz? Toshkentda to'y bordi, 5000 dollarlik kelasmi? Yo'q, hozir tamom. Bo'pti, naq kartamizga tashib yuborsiz unda, to'y kelmasgansiz bobir. Ha, bo'la tashing. Bo'pti, o'z kartamda shorma 5000 dollar tashib yuborarsiz, pulingiz ko'p-ku. Ha, mayli, anaqa bu qiz yaxshi ijod qilsa, yaxshi ko'tarib olaman. O'shanga duet etaman deb aytdilar-da siz bilan, aytsangiz agar. Ha. Yo, men o'zi kim bilan duet etmaganman shu paytgacha, etmayman ham-da. Etkanimdi, aldım mesela kimden kullandım? Mayra yeterdi. Ha, bu etmeyi ben de basmayın hazır. Şimdi etmek için basın siz böyle? Yo, o da duet. Çünkü ben hala kuylamayayım ben de. Mali birincisi bulat değil mi duet? Evet, bu kolay hala. Mali Toshkent kesin, yetersiz onu da. Hop, hop. Hop, tamız. Mali, yakış otu zorlayın. Kelgüsü bayramlarını. Hop, sağ olayın. Toshkent'de masakarlı. Yasır hocam. Xullas men vashi hayron qoldim Ma'rufga. Ma'ruf o'z shuna qodati bor deb, PR uchun o'zini jonini ham fido qilib yuboradi. Hattoki men ham ko'p narsada PRda yordam berganman, lekin Ma'ruf yaxshilikni bilmaydigan bola ekan. Siz xafa bo'lmang, kamera oldi shuni aytaman. Bu sizga PR emas, bu haqiqat. Yaxshilikni bilmaydigan inson ekansiz. Xullas mana ko'rdingiz, bunaqa bo'lmagan ekan aslida. Siz bo'lsa qiynalib, siqilib, Jasur Umirov mana bunaqa yomonladi. Ochib tashlamang, deyapsiz. Voy, siz uchun shuncha narsa qildim. Kameralar zo'masin, qilib, sizni haqiqatlarni bildim. Siz bo'lsa qizg'anmasmi? Narsalaringizni olib ketmayman, xavotir olmang. Faqat ko'raman, nimalar bor, nima. Men o'zi bugun keldim, mana bu uyni sotib oldim-da bugun. Endi olib kelaman, xudo xolasa. Nima olib kelasiz? Narsalarimni bitta. Ha, kiyimlarni. Mana shu baykani kiymoqchim, bu yerda. Ochiq oydin. Ha? Yo'q, kiymayman. Sotiyat bormi, uyat? Men o'zi unaqa. Unaqa qilmang. Nima bu? Mana shuni kiyib likillisiz-da hozir. Men qarang. Shunaqa kofta ham kiyadimi? O'zbek qizsiz. Nima sizlarda kiymaydimi? Yo'q, qarang. Toshkentda nechta ko'rdimmi? Unaqa kiyinmaganini. Ha, kimni ko'rdingiz? Nimaga? Ko'rshapalaylarni ko'rgansiz. Normal meni kameralar oldida ayting. Nimaga sizlar faqat san'atkorlarga yopishasiz? Ana diskotekada yuribdi likillab. Men ularni ko'rmayman, men sizni ko'ryapman. Ularni ham ko'ringlar, ular bilan. Ko'rdim, to'g'ri. Unaqa qizlar juda ham ko'payib ketgan. Men ularga misol uchun borib gapira olmayman, chunki erizda o'shalardan qizg'oning, mendan qizg'on. Ular kelmaydi, ular yozmaydi chunki. Balki yozayotgandir qani. Ularni o'zini shundan ham anaqa boyvachcha tanishlar ko'pdi. Balki bordir ham. Mana bu nima bu? Shu bichkesmi? Ne bu mana bitta hamma kiyimlaringiz? Qorningizni ko'rsatib turish yaxshi ko'rayapsiz-a? Qornimda hamma joyim ko'rsatib keladi. Astag'firlot. Birinchi marta qani. Oyoqlaringizni ko'rsatishingiz bor, uyalmaysizmi? Mana bu yirtqichimni qaranglar. Voy, sharmanda. Chotta ko'y. Chotta bezobraziya. Men o'rganib qoldim, yuzim o'z negativlardan qotib qoldi. Anaqa qanaqa kiyimam, unaqa desa battar kiyim keladi. Ha, yo'g'i. Unda kiy, yotib olib kiy mana. Xohlaganlaringizni kiy. Otib tashlamang. Otib tashlamadim, chiroyli qilib tashlavdim men. Mam tillami prostoy ma zerek. Prostoy tilla taqmayman. Nega tilla taqolmaysizmi? Yo'q, yo'q. Quloq shib ketadi-da. Yo'q, yo'q, yoqmaydi menga. Men qoshingiz tatuaj qildirganmisiz? Nega men qoshingiz bordi, endi tatuaj qilgansiz. O'z qoshingiz chiroyli, o'z go'zal, nafosatli qiz bo'lsangiz, shunaqa modaga qarab yurgim kelib ketdi. Unda ham qoshingizni olib tashlang, ikkinchisini. Maslahat shart emas, panetka o'zingizga ishlating. A, aytgancha panetka deysizmi? Yaxshilik qilsanglar, ko'rdinglarmi, yoshlar hozirgi yoshligi mana shunaqa yaxshilik qilib bo'lmaydi, yaxshi gapirib bo'lmaydi. Necha yoshsiz? Yaşım etmeyemez. Ne için? Şu an kaç narsa etmek istiyorum? 15.
To'g'ri sanading haqiqat. 18 19 35 40 18 Nega sochingizga oq tushib ketgan? U yoshligimdan. Mana qaranglar, ko'rsatib. Sevgilimni o'ylab o'rganimdan. Ha, aytgancha. Sevgilingiz haqida. Sevgilingiz to'yda ashlayotgan ekan, shu gap rostmi? Rostdan. Bu narsanchi, menimcha odam tiqilib etish kerak, xursand bo'lishingizni qarang, deb. U baxtli. Ne hayotdan? U baxtli bo'lsa, men baxtliman. Hozir kimdir sevasizmi? Kimmi? Allohimda. Yaxshi ko'rgan insoningiz bormi? Yo. Nega? Onajonim. Yo'q, onajoni seni yigitingiz bo'la olmaydi yo. Yigitim yo. Yigitingiz yo'q, tanishingiz yo'q, o'ynashingiz yo'q, hech kimingiz yo'q. Ha, bormi? Yo'q, ha, o'ynash qilib tashlamay. Naqa narsalar yo'q menda. Yo'q, ha. Kim bilan gaplashmaysizman? Videoda ko'rdim-da, ham odamlarni o'zidan doimda aytaryapsiz, lekin adminlarz bilan quchoqlashib yuribsiz. Bu nima degan gap? Ey, kimim olmay? Olmayaptilar. Ana u videoda ne uryapsiz operatorimizni? Yo'q, olmay, kimimda? Bular ham kimdir bolasi, ne turtasiz? Bugun mana to'g'risi bugun olib keldim, hali endi hozir olib keldim. Hop, savolimga javob bering. Uyda bugun oldim, baraka topkurlar. Hamma joyni titmaysizlar. Bu tema yopildi, yopildi, titmayman. Gapiring, savolga javob. Nima savol javob beraman? Mana pulni olib kelganlarimi? Ha, ularni haydayapsiz-da. Lekin adminlar bilan buni hamma biladi-da, mana to'yda egalari ham o'zlari biladi. Pulni olib kelib har xil vaziyat qilib berishadi. Ichimga tiqishadi yo o'ynatishadi, ko'zim oldida unaqa-bunaqa menga yoqmaydi. Men oladigan pulim halollab oladigan. Ha, halollab san'atkorsiz. Lekin boshqa videoyingizda ko'rdim, ham yog'izi pulli tiqilgandek. Ko'rsam turibsan. Hech qanaqa men beximga pul tiqaman, raq qolsamas men beximga pul tiqib olaman. Qani video? Pulimga hurmat bilan bersa pulni olaman, bo'lmasa ilib qo'yaman. Mana bunaqalarga qilib tashlayapti-yu. Unaqasini olmaganman-mi hech qachon? Mana hozir ko'rsatdim. Yuziga otib yuborganman, dollarigacha otib yuborganman yaqindagi qo'shiqlarimiz. Hozir mana ko'rsataman telefonimda. Ay, ko'rsatyapman. Men rahmat deb olgan joyim. Ham. Mana kamera ko'rsa mayli. Men emas, mana kamera ko'rayotdim. Ko'rdingiz? Mamiga nima deysiz? Rahmat dedim, ustimdan pul sochibdi. Hurmat qilibdi. Hozir sochsa orqaga qaytaraman deb otdingiz-ku? Yo, sochsa demadim. Sochsa dedi. Orqaga qaytaramiz gaplarni. Qaytaringana, mana qaytaramiz. Ichimga tiqib ketishdi. Montajda qaytaramiz. Qo'limga hurmat bilan bersa pulni olaman, bo'lmasa ilib qo'yaman. Qo'limga hurmat bilan bersa pulni olaman, bo'lmasa ilib qo'yaman. Qaytaruvdinglarmi? Ichimga tiqib ketishdi. Shunaqa hurmat bilan pul bersa, hurmat bilan javob ola. Kim qanaqa bo'lsa, o'shanga javob qaytaraman. Davay ketdi. Haq ketdi. Mehmon qilmoqchimisiz? Yo'q. Nega? Kamerani chiqaring. Hop, chiqarlar. O'zlar hozir bilib chiqurishadi, yuring. Ketdik. Eshik yopalay to'g'ri. Yana bitta videoyingizni ko'rib qoldim. Videoda mana qarang. Mana shu video esingizdami? Mana ham to sochmadi vas. Pulni otib ketmang iltimos. Shu pulni qiynalib topamiz-a? Bu tilma qolsin. O'y sotvasiz. Bu yo'da qarayman. Otam tengi inson kelyapti-da, menga pulni yomon joyiga ko'rsatib, menga bunaqa qilib o'ynatibdi-da. Men chiqib o'ynaysan, keyin maraq qolsa bu bormayman to'yga. San'atkor xalqni, to'ydagilarning ko'nglini olish uchun o'ynayman chiqib to'ydagilar. Lekin bab likillisiz-ku to'yda. Likillayman, xohlayman likillab o'ynab qo'shiq aytishdi. Sizam likillisiz-ku? Qatta? Men birovlarning uyiga kira olaman. Bu likillik hisoblanmaydi. Siz bilan mani mashi farq qotdi lekin. Astagfirullah, astagfirullah. Likillamasam likillab chiqaradigan bo'lar. Tikirmay yo'qdi. Ha, nima bo'pti? Vanna tualetga nima qilasiz? Tozami yo'mi ko'ring? Toza. Bugun olganman uyda, bugun olganman. Men nima qilib turib oldingiz uchun ma'lum. Bu savollarga javob bering keyingi. Men bitta yana bitta videoyingizni ko'rib oldim. Yulduz Ismonovani. Soch. Ha, sochingiz nas ketmasin. Yana bitta video mana qarang. Buni qatga qo'ygansiz, storiyaga qo'ygansiz. Yulduz Ismonovani gapiga o'zingizni men yasamadim uni. Kimlardir meni nomimni akkauntlar ochib olishgan. Men nomimni mana bunaqa narsalar yasashadi-da, chiqarib yuborishadi. Demak, siz emassiz-a bu? To'n qayib turgan. Yo, kim bu? Hamma. Sizmi? Lekin men yasamagan bo'ldim. Ha, lekin sizsiz, ha? Rasmdagi sizsiz mana. Ya, Muhammad, men yasamagan bo'ldim. Odam uyalar ekan shu narsalarni ko'rsa, o'zini. Uyalishkamiz, men uyalmayman, nima uchun? Qanaqa nagradalar? Uyaladigan ish qilayotganim yo'q. Xo'p, nagradalaringiz bormi? Yo'q. Nega? Ha, endi chiqayotgan san'atkor. Necha yil bo'ldi ijodingizga? 4 yil bo'ldi hali. 4 yil ichida odamlar 1 yil ichida nagrada olishyapti-yu, sizni olmayapsiz. Omad. Omadga bog'lab, demak, menda hali yo'q ekanda. Xudo bergan payt ular. Omad yo'qmi, tanish yo'qmi, yoki talant yo'qmi, qaysi biri? Tanish ham yo'q, talant bor. Bormi? Tashlaydin jonli. Ay, talant bor deb turibsiz-ku. Jonon bo'laman deb hammani kuydirasan, bo'lay, men hech bilmaydi oshlar. Bo'lay. Qo'ying, yana aytaman, yana aytaman. Mana o'tiraman, xuddi. Yuring, o'tiramiz. O'tiramiz, o'tiring. O'tirib boshlaydi odam. Yo, boshqa savol berasiz-da. Ashlayib yuboring, jonli. Yo, yo.
Canlı. Canlı demeyi hiç bilmiyorsunuz. Bilmiyorum. Fakat fonogram mı? De. De. Neyi prasmotrlarınızı kurdum de? Ben yakış yakış prasmotrlarınız var ki 5 milyon, 2 milyon. Bunun sebebi ne mi böyleysiniz? Likkilleşiniz mi? Hmm. Prasmotr için likkilleşiniz. O yakış. Prasmotr için likkilleyim. Ha? Uzu anaqa tuyda keldoma. Yo, endi seriyozni bo'laman deyman. Ha, o'zi shunaqa likkildoma. O'zi likkildo. Suvdan chamali, men o'zim suvni qo'yish bo'ldi. To'g'rim? Mhm. Chaqamizmi? Yo, qornizam ochmaydim. Men siz kelganingizga hamma narsa unutib yordim. Hayajon bilanmi? Mhm. Hayajonlanmay. Mushugingiz bormi? Yo. Yo'mi? Bo'pti, yuring unda. Xolodilnik ko'ramiz. Yo, xolodilnikka tegishmay. Nega? Ya bugun keldim, bo'sh hali xolodilnik. Balki bardakdir? Yo, bardak emas, bo'sh. Xuddi ko'ringlar, ham ochib ko'ring. Men o'zim kamerani sindiraman, Aziz opa. Ol kamerani. Kameramni sindirganingizdan keyin necha pul turadi? 5 mingdanmi? 10 ming dollar to'lar ekansiz. Mayli, sindirib akras o'z pulingiz. Menga pul nima emas, nima? Problem emas. Problem emas. Ha, bo'ldi, qarang. Ochmay buni. Bugun keldim men, deyman men sizga. Ha, bugun kelganmisam, kamerada ko'rsa bo'ladi. Nima turib bordingiz? Ana, bor narsa anaqda. Shuma faqat. Ashuncha oson ekansiz, charchamagansiz. Hozir ketmoqchi edim. Nima tirsepkansiz? Aytmayman. Hozir ketmoqchi edim o'zi. Qatti ketmoqchisiz kech bo'lganda? O'zim ko'zimga. Ha, bo'pti, endi mana kiramiz, mana degan. Ey, tualetga nima qilasiz? Kelinglar, kelinglar. Kirmang, kamerangiz kirmasin. Voy! Bu shampunni men kamerangiz kirmasin. Shampunni erim olib kiradi bu shampunni faqat. Sizdan eriz olib bergan menga shampunni. To'g, sizda erizdan boshqa qolmaydimi? Yo'q-da. Erim olib kiradi, eriz olib berganmish. Hozir nima bo'lishini bilmayapsiz-a menimcha? Ama inson zotidan qo'rqmayman. Shundoq kameralar uchun. Ey, qo'yvaring. Tushmadi men sizga. Olinglar mana buni. Yoptiring. Yig'ishtirlaring. Yoptiring shunday. Hozir 02 qilib yoraman men. Chiqing, bo'ldi, kelishib oldik biz. O'tiring, oyim qiz. Hamma ko'tara qoling. Sizdan mashin o'zida nima? Nima bu? Hamma yo barda. Talabgorlarni ko'rgan paytda yumaysizmi? Havasim kelardi-da menga. Qachon keladi? Qachon kelar ekan derdim. Mana keldim, ichsan yumaysizmi? Rosa gap bo'lib qochgusdek qiz ekansiz. Bo'lsa ekanda. Hamma narsa olib qochar ekansiz. Yumayman idishlarni. Mana bu musulat qilib chiqamiz chiga buni. Yo'q, o'zi. Yo'q, o'zi. Turibdi. Bugun olib keldim. Aytgancha, mana qarang, kamera ko'rsin, nima kameradan qochurasiz? Ko'p san'atkorlarning qo'shig'ini aytasiz-da? O'zingizda ashula bormi? O'zingiz sub stilni ashulasiz? Sub stilni ashulamdan 15 ta bor. 15 ta? Bitta shkilli? Yo'q. Qanaqa sana beray? Million-million aytapsiz. Ha, ayting, ashulalaringiz ayting. Million-million bor, alvido yorim bor. Mhm. Keyin yolg'iz ayol bor. Ey, ko'p. YouTube'da Nodira begim Neva Music deb. O'zlar nomlarini bilmaydi xullas. Ha, to'g'rimi? Keyingi savolga o'tamiz. Sizni TikTok sahifangiz o'zingizgami? Bular bo'lmas videolaringiz ko'p ekanda. TikTok boshqalar ochib tilagan. Menda. Sizniki emasmi? Yo'q. Menda bor bitta, o'zi endi ochdim, yaqinda ochdim. Men TikTok kirmayman. Ey, TikTok jinnixona. To'ppa-to'g'ri. Ana kirasiz. Ey, meni gapirasizlar-da, likkillaysizlar deb-da, men to'yda halol olish uchun likkillayman-da pulimda. TikTokga kirdim, bittani qo'pol bilsam aytaveraym. Ana momolarning ishtonidan kiyib olgan bitta ayol. Likkillab o'ynab yotganga men to'yga o'ynasam nima qilib to'g'rimi? Jinnixona qilib. To'g'ri, to'g'ri. Keyin savolga o'tamiz. Ashlingiz bor ekanda, signal italyanskiy. Ma'nosini tushuntirib bering. Meniki emas u, ana Ozarbayjon qo'shig'i. Uni menga o'zbek navodan taqiqlangani uchun davlat tarafidan aytish taqiqlangani uchun. Aytmayapsizmi? Aytmayapman. Litsenziyangiz bormi? Bormi? Rostdan. Litsenziyam. Nega telekanalga chiqmaysiz unda? Chiqqanman, o'tgan. Nech pul to'lab chiqqansiz? Ya, pulni aytayman. Tekin bo'ldim. Yo'q. Tekin desam bo'ladi. Ha, tanishlar bor dedim-ya. Tekin narsam o'zi yo'q hozir. Bu yerda nima bor? Qani ko'raylik-chi. Narsalaringiz bormi? O, uburka qilgan narsalar topildi nihoyat. Endi uburkani o'zingiz qilasizmi? Supurgilar bor ekan bitta. Xudo xolasa, uburka qiladigan opa gaplashdi ular. Voy, xudo. Ikki xonaga balo bormi? Opa gaplash. O'zingiz qilsangiz bo'ladi-yu. Men vaqtim bo'lmaydi, uyda bo'lmayman. Nima qilasiz? Ko'chada bo'laman shunday. Ko'chada nima qilasiz? Endi Toshkentga yo'q-ku hozir. Xudo xolasa, Toshkentga kelsa endi har kun ko'chada bo'lsa kerak. Ha, likillarkansiz-da. Keling, o'tiramiz ozgina bitta. Ozgina chaqchaq qilishaylik, gap-gaplashaylik dedi-ku. Mhm. Endi jonlit berasmi? O'tirdik endi mana. Mana sizga. Eshiting.
Yatan payet miydim ayol narkamanı Geçtim dünya dolayı restoranı Bülent kırtın top geldiniz. YouTube'dan. Hangi stakan sözünü et beri? Ben bilmiyim. Stakan da beri. Stakan? Stakan da bir öz yanım getirsin. Ha. Onda ben sözünü Azerbaycan Türkçe az azmaz için ama. Ama itamışsızı böyledim de. Stakan. Maca itamışsız. Ay, içi bilirken su. İçi bilmiydi sonra gidin işte. Şimdi hayran buldum. Ya, ya, ya. Bilesi. Rus'tan ne yakışı bilmesi kendisi. Urgan asma? Xudolas. Qachon? Ha, qachondirdi? Negalar bizga botoks qildirmagansiz? Yoqmaydi. Nega kipri qildirgansiz-ku? Kipri olinadi, o'lib qolsam qilib yotmaydi menda. Qanaq olinadi? Kipri qachon olinadi-ku? Botoks olinib olmaydi. Ha, demak o'lishingiz o'ylarkansiz-da? O'lishingiz o'ylab likkillisiz, ha? Ha. Ha, u likkillash o'tib ketadi, u kimgadir sovish qilsam ketib qoladi. Ha, yo'q, o'tib ketadi bo'lasiz siz. Balki o'tib ketsin. Hamma san'atkor ham boshda likkillab, keyin pasayib qolishgan. Masalan kim? Hamma. Masalan kimni aytasiz? Hozir endi men kimdir nomini. Markus deding shu odamni deding. Kimdir nomini aytmoqchi emasman. Qulog'imga yeting. Yo, qulog'ingizga yetmayman. O'z siz hammaga aytgan, qulog'ingizga yetgan. Ha, biladi, sotu, xo'p. Yo, serozni oldingi san'atkorligi meni qarasangiz borki. Ha. Biz ham bu diyorlarimizga ilib qo'yardik-da, bunday lyamkachalarda chiqib bunda qalay qilib turgan san'atkorlar. Nimaga gapirmagansizlar? Upayt mı? Çünkü ben bu muyum ben de upayt. Ben hal en çakala bu muyum paytım da bu muyum upayt. Ben bu muyum da hemen kırtırağım. Uşa arkeflerin kuzga bilme kalin. Efer kalin. Kuzga da mı? Mesela Sütarı grubu. Şahzada, Rayhana. Vay bu. Şahzada, Rayhana. Şahzada, icat kimi yaptılar? Ula başı da ulayım şuna kalik kirlap çıkışı yamanım. Ha, şahin çoğu sizden şuna kıvasızı. Şimdi hazı hemen yapıp spa bu oldu de. Benim kaçandır spa bu oldu Spa bo'ldingiz ko'p hijobga kirdingiz. Ne ichdingiz? Yo'q, ro'zada. A, prosta o'raganmi dedingiz? Ro'zada. Prosta moda uchun o'ramadim. Ro'zada men ochiq kiyinib yuraman-ku, likkillab yuraman-ku. Ro'zada men ham likkillaganmi, kimdir ro'zasi buzilib ketmasin degan maqsadda yopinib yurdim-da. Ha, tushunarli. Bitta bambcha videosi ko'rib qoldim-da. Shunaqa ochiq oydin kiyingansiz, hayron qoldim. Nemaqa orqalaringizni qilib rasmga tushgansiz. Xos ko'rdim, ko'rsatdi shu deb qoldi juda. Menimcha xayrimni qilib rasmga tushay. Hammaga moda yo'q, uni orqasini 1 kilo gel qilib shirib rasmga tushay. Shu endi shirilmagan-ku sizniki bobur. Shirli tabiiy. A, tabiiyni ko'rsatib turasiz-da? Tabiiy ko'rsatish kerak. Ha, yaxshi, yaxshi. Oyisini nimalar bilan chiqqaningizga? Ha. Onasi. Yo. Nima deydilar? Mana desiz qizim, likkillar deydilar. Bizning kimligimiz el bilsa bo'ldi dedi-ki. Yo'q, likkillar demaydilar. Ha. Ya onamga nima qilmayman, o'tmayman, o'zimdan savol beraveraman. Onamdan kelmaydi osmo o'zi. Ha, shunaqa. Stress holatiga uchrasangiz, qayerga qabrga borasiz? Buvimning qabrlariga boraman. Nima qilashadi qabrda? Shu. Yig'lab o'tirasizmi? Dardingiz edi. Ana, sokin, tinch joy o'sha yerda. Oxirgi savolim, negativlarga qanday qaraysiz? Negativlar bir teng kelmaydi, yozaveringlar. Ana ular qancha yozsa men maza qilamanda. O'qiysizmi o'zi? Bir ikkitasini o'qiganman, hozir o'qimayman. Men videosi ko'rib qoldim-da. Vapshe yo'q sharmanda. Sizlar shunaqa jolda turganmisiz? Ha? Nega? Spetsialni ochib yurgim keladi shunaqa. Voy sharmanda. O'zlar shunaqa yasab olishadi bularni. Bu profil kimning profili? 260 ming. U meniki emas, lekin men taniyman kimligini. Kim bu? Yaxshi bola. Qattan bilasiz, balki sizning nomingizdan pul olib, siz to'yga bormasiz. Pul olsa ham mayli. Yo, to'y haqida pul olmaydi, reklamalar uchun pul olish mumkin. Sizga beradimi reklama? Yo, men roziman. Rozimsiz. Nega? U bolani yaxshi bola. Aka sifatida yaxshi ko'raman. Yaxshi ekan. Necha pulga chiqasiz bir ro'yga? Toshkentda. Toshkentga kelasizmi o'zi? Bir ro'yga necha pul? 1200. A chto tak mozhno bylo, chto li? A viloyatda? Har xilda. Arzonroq-a? Chunki sizga yaqin-ku. Necha pul? Toshkentga 1200. Ha, viloyatga? Samarqandgacha 1000. O'zimizga arzon. Necha pul? 500-600. Voy-voy. 500-600 kelib, men Michael Jackson chaqirardim lekin. Ana, direktimga Ronaldo yozgan dedim, nima deydi? Sizga yozdim-da. Rostdan? Yo, men yozmaydim. Menga Shakira yozdi o'shanda. Yo. Duet etaylik dedi. Bo'pti dedim. Amerika boramiz, shunday tamiz etdim. Siz sutga berishganmi? Kim berdi? O'shani nimada narkoman qo'shig'ini aytganimga kim berdi sudga sizni? O'sha davlat tomonidan taqiqlanganda men
boshga bilmaganmanda aytaveraman deganmanda aytaverganman. Ma'nosini bilmaganman deyman. Tushunmagansiz-da? Tushunmaganman. Keyin chaqirib tushuntirishgandan keyin tushundim. Ya aytmay ketdim. Necha pul ishtirof to'ladingiz? Ishtirof qilmadi. Ishtirof qilmadimi? Uzr so'radim. Xal qoldi uzr so'radingiz-a? Videoda. Hammaga uzr so'radim. U davlat tomonidan qanaqadir net ish qilish xohlamayman. Aybim tushunsam uzr so'rayman. Lekin odamlarga bosh egishni xohlamayman. Egmi? Kim ekkan deb sizga? Allohga egish kerak faqat. Bo'pti-da ketdi kim nomi mehmon qilman endi. Qornim och bo'lib restoranga boraman endi. Lekin boshdagi sen o'chirib qo'yasizlar. O'chir bo'ldik, olinmadi-ku. Kirib kelganlaringiz. Oxirida mana muloyim bo'lar ekansiz-ku. Mana optik supurgiga o'xshab. Hamdam supurgingiz bor ekan o'zi. Ko'rdim. Mana boshda chiqmaydi-da mana ko'rasizmi? Asab ketyapti mana chiqmayapti. Sizga o'xshab. Voy chiqmasa ekan, bu ashi chiqmasa ekan. Nega? Nega qanaqa qilib qo'ygansiz? Ishlangiz kelmadi. Yo'lda qo'yavering. Astoydil istasang, suqur ko'zdan yosh chiqadi deydi. Kim mana? Supurgiga o'xshab, milash ko'p qolarlar. Quruq ketyapman, hammaning uyiga borsam tilla, pul, nima drop ketar. Nega siz ishlar suqmadingiz? Ha, telefon qo'raman, xabar berishadi. A, yo'g'i? Ha, bo'ldi, kutamiz. Rahmat sizga ham, kattakon. Meni och qoldirganingiz uchun. Sog' va salomat bo'ling. Siyam rahmat, meni sharmanda qilganingiz uchun. Sharmanda qilganim yo'q, endi tuhmat qildingiz. Nimaga? Alo. Rahmat, sharmanda qilganingiz uchun. Yo'q, xo'jangizga men yozmadim-da, men o'zi Serozni pochchamdek ko'raman-da, o'zimni yaqinimdek ko'raman sizni. Men sizni ko'rishdim. Opangiz bo'lmasa, qana pochchadek ko'rasiz. Men opamdek ko'raman sizni. Kamera oldi, maqtanmoqchi-da. Serozni yo'q, men Laziza opani yaxshi ko'raman. Xo'jangilarni pochchamdek ko'raman. Ularga negativ yozganlar. Lalitta kuy bo'ldi deydimi? Bo'pti, yaxshi holing. Sog' bo'ling. Xayr. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat, nur keting. Bizga